Ulug'bek. Labbi. Xolmedov. Ulug'bek Xolmedov. Hamda marhamat Elmurodjon. Zor zor amalli eplaydi. Elmurod eplaydi. İshonamiz. İkkita tish doktori. Nima to'g'risida? Kontrast bo'lish uchun. Klient talashyapti. Bo'ldi, tushunarli. Yaxshi. Siz boshlaysiz. Aha. Bo'ldimi? Zo'rmi? Demak, demak, sahnaga Ulug'bek va Elmurod chiqdi. Kuldir guruh ketdi. 3 2 1 0. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Kollega, odam podam emas ekansiz. Bashar. Basharriz V. Va yana nimaga? Basharamga. Yana nimaga? Gap ko'p. Darrov yozib yuborishingizdan qo'rqaman-da, bo'lmasa nima bor? Nima endi unaqa? Ye. Ye. Zo'r so'z. Yo, qiziq bo'ldi. Yo. Yoki men siz oldingizga bitta ultimatum bilan keldim hozir. Ja, oshirib yubormadingizmi? Zarina degan klientimni nimaga olib qo'ydingiz? Zarina? Zarina. Ha, sevib qolmadingmi? Yo'l-yo'l aka, sevib yuboraman, u meni klientim. Lozimda keldi o'tgan safar. Men u paytda obedga chiqib ketuvdim. Hosh, hosh, hosh. Siz keling, keling, mana men bo'shman deb o'zingizni xonangizga olib kirib ketib qolib, tishini davolayapsiz. Nimagadir eslamayapman. Ya, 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 eslang, eslang. Normalni pulingiz chilibsiz. Ha, og'rimayotgan tishini ham sug'uryapsiz. Og'rimayotgan, yaxshi, yaxshi. Pulini oldingiz ana. Razmeri qanaqa edi? Signalizatsiya qo'yib qo'yibsiz. Tarbiyasiz. Ustozim aytganlar, qaysidir bir doktor seni tarbiyasiz desa, bilki, uni o'zi tarbiyasiz. Fire! Feliz yomon deysiz sizga ham kasb. Ja. Uzoqdan olib keldingiz-ku. Sentrdan olib keldim, men u yoqqa aylantirib, poworot qilib turib olib kelmayman, shunday kelib turib, shunday yuzingizga gapiraman. Shoshmang. Endi siz bilan menga yoshimiz katta unaqa klient talash yarashmaydi. Xo'p dindi. Mayli, men sizga o'sha Zarinani beraman. Siz menga ana zapravkasi bor klientingizni menga berasiz. Bo'ladimi? Menga qara. Ha. Ko'p bidilaming, ha, hamma. Cha oshirib yubordingda. Yur. Bo'pti, birga bir chiqasanmi? Ya. Ya. Yaxshi. Yaxshi. O'rtoqlaringni ham olib kel. Ha. O'rtoqlarimmi? Ha. Qarab tur halisa. O'rtoqlarimni ham olib kelaman. Ha, qarab turibman, qarab turibman. Odam yo'q kelaman. G'irromlik qilyapsan lekin. G'irromlik qilsam olib qo'yding. Nimaga men g'irromlik qilaman? Halol ishlayman men har doim. Halol ishlash kerak, chunki biz doktorlarmiz. Bizga pul emas, bizga insonlar sog'lig'i kerak. Rahmat. Rahmat. Bularning doktorligi mavzuni tugagandan keyin bilindi. To'g'risi de yakunni qarang, yakunni. Yakunni qarang Ulug'bekjonni. Xudo xohlab qo'yamiz, Murod hamda Ulug'bekjonga rahmat.